Assalomu alaykum. Biz 7-guruh o'quvchilari sizlarga Bobur g'azallaridan namunalar taqdim etamiz. Ushbu ijro orqali Bobur ijodidagi ishq, hayot va tuyg'ular ifodasini his qilishingiz mumkin. Necha devon g'ussasi bo'lg'ay mening jonimga xos. Koshki o'lsam dog'i bu g'ussadan bo'lsam xalos. Ohu voylab surodim, dardu g'am ham suhbatim, boda ashkim qoni kim ko'rdi mundek bazmi xos. Gar shikastim bo'lsa sust, ag'yordan tan etmangiz, kim shikastig'a sabab almosning bordur rasos. Oshiq o'lgach behuda, devona bo'ldim bilmadim. Kim pari ruxsorlar, ishqiga bu ermush havos. Hublarni ko'z ko'rib, qon qildi Bobur bag'rini. Endi ko'zdan qon to'kar men kim, Bobur anga qildi qasos. Yor yuzimni ko'rib, dardu g'amim bilsa kerak. Yuz ko'rib dardu g'amim chorasini qilsa kerak. Ey Sabo, jonu ko'ngilni o'zining chun qildi, ko'ngli birladegasin joni uchun kelsa kerak. Vaslini ne qilayin, g'ayirdan ayrilmadi hech. Yor vasli menga, u ag'yordan ayrilsa kerak. Vaslining qadrini chun bilmadi bu telba ko'ngil, hajrning tiyig'i aning yuragini tilsa kerak. Shukr, Boburni bilurmen degan ermish ul oy, lojaram bandalarin shohlari bilsa kerak. Hatting aro uzoring, sabza ichinda lola, ul chashma purxumoring, lola dog'i g'azoli. Barcha parilar ey jon, girdingda zoru hayron, oya erur namoyon, oy tegrasin holi. Mehru vafoni ey yor, ko'p ko'rdi senda ag'yor, jabru jafoni bisyor qilding menga havola. Hajringda ey pariroy, ko'zimda uchdi uyqu, har kecha tongga tegru, ishimdir ohu nola. Yuz safhasın harflar yoshding-ku har taraf bor, ishqingda Bobur aylar bu nav yuz risola. Tole yo'q jonimga baloliq bo'ldi. Har ishniki ayladim, xatolik bo'ldi. O'z yurtin tashlab Hind sori yuzlandim. Yo Rab netayne yuz qaroliq bo'ldi. Har kimki vafo qilsa vafo topqusidir. Har kimki jafo qilsa jafo topqusidir. Yaxshi kishi ko'rmaga yomonlik hargiz, har kimki yomon bo'lsa jazo topqusidir.